Oling. Xo'p bo'ladi-da, bolajonim. Mana, ola qoling. Dada, pulli mashina sotayotgan ekan. Menga ham shunaqasidan olib bering. Ha, maylida. Sazangiz o'lmasin, o'g'lim. Mana borib ola qoling. Dada, yangi tufliga pul bering, bunisi eskirib qopti. Xo'p, o'g'lim. Mana. Dada, bugun do'stlarimni tug'ilgan kuni. Sovg'aga pul bering, Tiro oqshomiga pul bering, repetitorga pul bering. Assalomu alaykum dadajon. Yaxshimisiz? Shartnoma pulini ertaga to'lash kerak ekan. Shunga ertaga pulni jo'natib yuboring. Dada, bozorga tushib kiyinib kelsam degandim. O'rtoqlarim yaxshi kiyinib yurishadi. Shunga ozroq pul bering. Ozroq pul bering. Yillar o'tib. Alo. O'g'lim, uyning tomidan sal chak o'tyapti-da. Shuni qishgacha to'g'rilab qo'ysak degan edim. Agar imkoning bo'lsa, ozgina pul kerak. Dada, hozir emas. O'zi ishlarim yurishmay turibdi. Buni ustiga erta indin nabirangizni ham sunnat to'yini qilishim kerak. Assalomu alaykum dada. Tezroq gapirsangiz, vaqtim ziqroq edi. O'g'lim, un yog'ni tagi ko'rinib qopti. Bir yo'ling tushsa, olib kelgin. Dada, yaqinda bozor qilib bergandim-ku. Bir amallab turinglar. Hamma pulni оборотga tikib yuborganman. Alo. Ha dada, O'g'lim, onangni nok yegisi kelayotgan ekan. Bilasan, anchadan beri tobi yo'q. Men ko'chaga chiqolmayman. O'zing topib kelsang. Dada, qishda nok qancha turishini bilasizmi? O'zi uch-much yetkazib turgan bo'lsam. O'g'lim, Ha, oyi, nima gap? Doktor dorilarni ro'yxatini yozib ketdi. Davolanmasam bo'lmas ekan. Oyi, mendan boshqa bolalaringiz yo'qmi? Ana, akamga, opamga ayting. Opamga ayting. Alo, O'g'lim, bir kelib ketsang bo'lardi. Nimaga dada? Tinchlikmi? Yo yana pul kerakmi? Onangni janozasiga, o'g'lim. Bir muddat ortimga tashladim nazar. Rangsiz xotiralar tushdi yodimga.